Ma'lum ki, poytaxtimizdagi Xalqlar do'stligi san'at saroyida ko'plab mashhur xonandalarning konsert dasturi bo'lib o'tadi. O'z muxlislariga ega xonandalar muhtasham sahnada turli show dasturlarini ko'pchilikka manzur bo'layotgan yangi qo'shiqlarni ijro etishadi. Shu kunlarda esa xonanda Shohruxxon bir necha kunlik konsert dasturini tomoshabinlarga havola etmoqda. Darvoqa Behzod, men ham ushbu konsertga bordim. Navbatdagi lahzada esa o'z taassurotlarim bilan bo'lishga harakat qilaman. Shohruxxon shunchaki konsert taqdim etadigan xonandalar sirasiga kirmaydi. Shu boismi, biz uni konsert oldidan suhbatga tortganimizda, konsertni to'liq tomosha qilganimizdan so'nggina intervyu berishini, bu yilgi show konsert uning ijodida tub burilish yasayotganini ta'kidladi. Bu esa yanada qiziqishimizni oshirdi. Fursatdan foydalanib, sahna ortida o'z navbatini hayajon bilan kutayotgan ijodkorlarga yuzlandik. Bu yil albatta duet bo'ladi. Hozir chiqilgan payt bo'lib qoldi. Obrazimga keladigan bo'lsa, men prodüser obrazdaman. Hozir biz kinokonsert qo'yamiz-da, vot kinokonsert. Ya'ni epizodga bu yerdagi sahnalar ketadi. O'shani ushlab turadigan odammiz. Bu konsertda men chiqmayapman sahnaga, lekin sahna orti joylar jarayonlariga men javobgarman. Nilufar Usmonova bilan kuylangan duetni esa tomoshabinlar iliq qarshiladi. Biz Shohruxxon bilan ko'p yillardan beri sahna partnyorimiz. Sahnada bizni rolimiz sevishganlar. Shohni auditoriyasi ham o'ziga o'xshagan pozitivni. Juda ham nima deydi, mehribon, sevgiga to'la insonlar. Bu yil Shohruxxon aynan xonanda Afroza bilan duet kuyladi. Aynan bu tarixni 14 fevralda premyera qilish mo'ljallanmoqda. Biz esa eng eksklyuziv ma'lumotlarni sizga hozir taqdim etamiz. Qo'shiq ideyasi Shohruxxon aka o'zlariga tegishli. Qaysi qo'shiq talaymiz? Variantlarimiz ko'p edi-da. Yuragingiz qaysi qo'shiqni xohlasa, shuni birga ijro qilamiz dedilar va mana shu qo'shiqni to'xtaldik. O'ylaymanki, mana shu barcha sevishganlarimiz bu qo'shiqni eshitganda o'sha birgalikda bo'lgan barcha xotiralarini eslab, qo'shig'imizni mazza qilib tinglashadi. Noodatiy voqea tarzida taqdim etilgan kinokonsertni tomoshabinlar o'zgacha ruhda qiziqish bilan tomosha qildi. Hamma qo'shiqlarni yoqtiramiz. Bizda ham zo'r maroqli konsert. Odam mazza qilib, madaniy xordiq, yaxshi ko'rgan birga qo'shiq kuylab, birga o'ynab mazza qilamiz. Я люблю его. 10 лет я посещаю его концерты. Shohruxxon bu yilgi konsert dasturiga noodatiy tarzda yondashgan. Ayni daqiqalarda esa muxlislar talabidan kelib chiqib, xonanda jonli ijroda kuylamoqda. Aziz Muxlisim, sendan minnatdorman. Shuncha yil men bilan birga bo'lganing uchun. Menga dalda bo'lganing uchun seni hech qachon unutmayman. O'rningga esa yangi Shohruxxon kashf etiladi. Konsertda ilgari surilgan g'oya hayotga ko'chadimi? Shohruxxon sahnani tark etadimi? Albatta, ijodimda yangi burilish yasalmoqda. Buni nima deydi? Oxirgi paytdagi ketma-ket chiqarayotgan o'sha musiqiy filmlarimiz kichkina-kichkina. Bundan keyin yana ham sifatliroq va yangi yo'nalishlarda o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Shuning uchun eski Shohruxxon sahnani tark etadi. Lekin yangi Shohruxxon paydo bo'ladi. Shohruxxon bugun ikki o'g'ilning otasi. Uning bu qarorida otalik mas'uliyatining ortgani sabab bo'lsa ajab emas. Tabiatan romantik xonandaning farzandli bo'lgach hayotida nimalar o'zgardi? Har doim ota-onam esimga tushadi. Ularga men qarayotgan ko'zlarim bilan menga qanaqa ota-onam qarayotganligini endi mana haqiqatdan his qildim. Mehr ko'paydi. Farzandlarimda albatta mana faqat yaxshi taraflarim bo'lishini xohlardim. Konsertni tomoshabinlar olqishlar bilan qarshiladi. Biz esa yangi Shohruxxondan yangi shlager taronalarni kutib qolamiz. Nigora Elmurodova, Abbos Mustafoqulov, Bobur Yo'ldoshev, Zamon informatsion dasturi uchun.